Alo. Assalamu alaykum. Charchamayapsiz, muhabbat uzaymisiz? Men sizni bankingizdan bezovta qilyapman. Ay, yaxshi. Hisob raqamingizda ozgina muammo bor opa. Shubhali harakatlar bor, o'shani tekshirmoqchi edim opa. Qanaqa muammo bo'lishi mumkin? Karta raqamingizni menga aytib bering. Hozir mana. Topdingizmi kartangizni opa? 16 xonali raqami bor, o'shani menga aytib bering opa. Aha. Endi amal qilish muddatini ham aytib bera olasizmi? Opa, 4 xonali raqamda SMS bordi. O'shani ham menga aytib bera olasizmi? Aha. Bo'ldi opa, men sizga yana bir marta aloqaga chiqaman. Kartamdan pul yechilib qolibdimi? Karta menda-yu, qanday yechilib qoladi? Nabaramiz to'yga deb asrab qo'ygan pullarimidi. Endi nima qilaman? Hanudikiga xabar bering. Alo. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Siz tomondan bizga ariza tushgan ekan, men kibr xavfsizligidan katta leytenant Umurzakov bo'laman. Nima muammo opajon? Tushunarli. Siz yuzda bo'lib turing, hozir boramiz. Nima uchun bizga PPS xodimlarini hamkorlikka yangi bozor hududiga kerak? Tushundim, mana shu yangi bozor mo'yna kafesini oltirib soldimlar yordamga. Pullarni hech chiqmasdan tezroq qochish kerak. Biletlarni tayyorlab qo'ydim, ertaga uchamiz. Bo'pti. Voy, ishqilib meni yonimga emasmikan? O'zi shu 7 metr urdi. Assalomu alaykum. Kibr xavfsizligidan katta leytenant Umurzakov bo'laman. Siz ustidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qanaqa jinoyat ishi? Bilan idoraga borishingiz to'g'ri keladi. Qanaqa jinoyat? Sizlarga nima? Qo'yib yuboring qo'limni.